Shaharga ketayotgan paytim juda eski konteyner topib oldim. Bu konteynerlarning ichida nima bor? Videoni oxirigacha ko'ring. Video oxirida bilib olasiz. Video juda qiziqarli bo'lgan. Yaxshi, mana bu videoni montaj qilib bo'ldim. Endi YouTube'ga joylashim kerak. Okey. Xo'p, barchaga salom obunachilar, sizlar bilan Mastifler. Xush kelibsizlar meni yangigina videomga obunachilarim. O'zingizlarda nima gaplar kommentariyaga yozib ketinglar, har bir kommentariyani o'qib javob beraman. Xullas, ekinlarim o'sib ketgan edi, tezroq ekinlarni yig'ishtirib olish kerak va keyin biza shaharga ketamiz, narsa olgani. Pullarim juda to'lib ketdi, u pullarni yo'qotish kerak nimadir qilib. Shuning uchun hozir shaharga ketamiz obunachilar. Negadir Minecraftda knopkalarim umuman ishlamayapti. Xo'p, mana shunday qilib hammasini olib taylaymiz. Yaxshi, iltimos sizlar tezroq kanalimga obuna bo'lib, videomga like bosib qo'yinglar. Sizlardan iltimosim faqatgina shu 99% odam umuman obuna bo'lmasdan ko'rar ekan va umuman like bosmas ekan. Chinursin, umuman вообще rasvo natija-ku. Tezroq obuna bo'lib taylaylar. Xullas, men shu modlarim kerak bo'lsa, hammasini Telegram kanalimga taylab qo'yganman. Telegram qidiruvga Stevler deb yozsangiz chiqib keladi hamma modlarim. Modlar chiqmaydi, kanalim chiqadi. Kanalda ichida modlar bo'ladi. Mazza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, xo'p. Endi mana shu yerda kartoshkalarni olib taylashimiz kerak. Endi va ishimiz qolmaydi va biz shaharga otlanamiz. Mana bu yerdagi sabzilarni ham olsak yaxshi bo'lasidi. Orqa fondagi ovozlar eshitilayotgan bo'lsa uzr so'rayman, chunki menda mikrofon yo'q. Yaqinda olib qolishim ham mumkin. Okey. Xo'p, sabzilarni ekamiz. Endi mana bu kartoshkalarni ekib chiqish kerak hammasini tezroq. Okey, video ham juda zerikarli bo'lib qoldi. Tezroq ishlarimni qilishim kerak. Va bo'ldi obunachilar, golimga berish kerak edi-yu, mana bu mer hali ham kelmayapti qishlog'imizga, la'nati. Salom golim, yaxshimisan? Mana ekinlarni hammasini olib keldim. Mer kelsa berib qo'yasan. O'zing bilasan-ku o'shingni. Okey, endi men pullarimni olib shaharga ketaman obunachilar. Ana bu ko'ldan chiqib ketamiz shaharga. Xo'p, menga mana bu almazlar va telefon, qilich va bolta va kirka kerak bo'ladi. Okey. Xo'p, endi ketamiz. Xo'p, let's go obunachilar. Biz shaharga o'tlanyapmiz. Mana bu almazlarga biror nimalar olib kelaman obunachilar. Okey, mana bu telefon ham bizga aniq kerak bo'ladi shaharda, chunki nimadirlar qilamizda. Xullas, ana bu yerda narsa qurilgan va o'zim uchun qayiq sotib olganman o'sha yerda. Bemalol ketamiz. Haylo, ana bu yerda qayig'im turibdi, lekin uni boshqarish juda qiyin ekan obunachilar. Men boshqara olmadim, bir haydab ko'rdim. Xullas, endi mana bu yerga burilish kerak, mana bunday qilib. Okey, xo'p. Yo'mayo Chinursin, ko'rdinglarmi? Buni boshqarish juda qiyin-da. Mana shunday Chinursin, mana bu yerga mana bunday qilamiz va to'g'riga ketamiz. Stop. Mana bu narsa nimada obunachilar? Yo'mayo, mana bu narsani umuman ko'rmagan edim. Chinursin obunachilar. Stop. Chinursin, nimada mana bu narsa? Mana bunday burul. Stop. Bundan chiqoylik-da. Yo'mayo, suvning ichida konteynerda. Konteyner turibdi obunachilar. Chinursin, mana bu yerga chiqaylik quruqlikka. Chinursin, aranga chiqdim. Istim ho'l bo'lib ketdi. Mana bu rostdan ham konteyner turibdi obunachilar bu yerda. Ichida nima bor ekan? Juda eski konteynerga o'xshayapti. Mana bu yerdan kirsak bo'ladi, chunki eshigi qulf turibdi. Mana eshigi qulf. Xo'p, qayerdan kirsak bo'ladi? U yerda sanduqlar meni kirgan umuman qo'ymaydi-da. Sanduqlar bor ekan obunachilar, bu yerdan umuman kirib bo'lmaydi. Eshigidan kirish kerak yoki mana bu joydan kira olamizmi? Chinursin, mana bu xalaq beryapti menga. O'rgimchak turlarini olib taylash kerak. Okey, mana bunday qilamiz. Yo'mayo obunachilar, ichida sanduqlar bor ekan, konteynerning ichini suv bosgan. Stop. Menda kirka bor, mana bunday qilib bizsam bo'ladi narsalarni. Mana bu eshikni ham buzamiz. Okey, yo'mayo obunachilar, mana bu sanduqlarni qaranglar. Ichida sanduqlar juda ko'p ekan. Chinursin, biron nima bormi ekan? Ichida boyib ketarsiz, agar biron nima
Bu bu narsa umuman kerak emas. Mana bu yerga qo'yamiz. Okey, xo'p, buni Misrga otib yuboramiz. Bular bizga umuman kerak emas. Mana bu sanduqlarni qaranglar. Ochaylikchi nima bor ekan? Hech narsa yo'q-ku, obunachilar ichida. Mana bularni ham biz to'laylik. Asta-asta ochib boramiz. Ichidan nimadir chiqib. Tushunursin, obunachilar ichi to'la almos va oltinlarga. Mana bu almoslar va izmirtlarni qaranglar obunachilar. Stop. Tushunursin, mana bu oltinlarni. Yo'q, buni ham bizaylikchi balkim orqasida ham bo'lishi mumkin. Tushunursin. Qani mana buni ichida ham bormi? Yo'q, mana buni ichida ham bor ekan. Qaranglar, ichi to'la. Tushunursin obunachilar. Yo'q, men boyib ketyapman, juda xursand bo'lib ketdim. Mana bu almos va izmirtlarni qaranglar. Mana bunisi bo'sh ekan. Tushunursin, bu konteynerning ichida yana nimalar bo'lishi mumkin? Nega ochilmayapti? Yo'q, mana bunda juda ko'p ekan obunachilar. Mana bundachi? Yo'q, bunda yo'q ekan. Yaxshi, lekin obunachilar, qaranglar, tushunursin, qancha narsalarni topdik, almosni qaranglar. Tushunursin, men boyib ketdim, yana pulni yo'q qilishdi o'nliga. Tushunursin. Okey, tepaga chiqish kerak. Tushunursin, tepaga chiqillanadi. Xo'p, teparoqqa chiqamiz va qayiqqa minib olish kerak, ketamiz. Burilamiz va to'g'riga ketamiz. Mana pullarni qo'yish kerak. Tushunursin, shahar admin bo'ldi obunachilar. Tushunursin, mana bu pullarni qaranglar. Sizlar ham shuncha pul topganmisizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Okey, mana bunday burilamiz va mana bu qayiqni boshqarishni ham o'rganib oldim. Yo'q, juda ajoyib kun bo'ldi bugun, omadli kunim. Iltimos sizlar tezroq kanalimga obuna bo'lib, videomga like bosib qo'yinglar. Sizlardan iltimosim faqatgina shu. Bajarasizlar degan umiddaman obunachilar. Men boyib ketdim. Let's go. Xullas, barchaga xayr. Sizlar bilan men Stifler bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr obunachilarim. Barchaga xayr. Video va kanalga obuna bo'lganlarga, like bosganlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan men Stifler bo'ldim.